Mumkin qanday bir sindirish qilsa, ikkalasini ham bersin. Mumkin sindirish qilsa, ikkalasini ham bersin. Mana, ikkalasini ham oling. Rahmat. Lekin mumkinda mobil ilovasi ham borda, kim yuklab olgan? Biz YouTube'dan ko'rdik. Mumkindan ko'rib keldinglar-da. Mobil ilovasini yuklab olganlarga, ishoninglar, bitta qimmatbaho sovg'amiz bor. Voy, oxirgi. Ye, mana bor ekan. Gap yo'q. Mana do'stimiz da bor ekan. Assalomu alaykum. Assalomu Ismingiz? alaykum. Rahmatulloh. Rahmatulloh do'stimiz mana mumkinda mobil ilovasini yuklab olgan ekanlar. Ro'yxatdan ham o'tgan ekanlar mana. Play Market yoki App Store'dan yuklab olsanglar bo'ladi. Nima xarid qilishga keldingiz? Atir. Men sizga bitta atir beraman. Bugundan boshlab shu traditsiyani davom ettiramiz. Mana Play Market yoki App Store'da mana shunaqa mumkin mobil ilovasi bor. Shuni yuklab olgan yurtdoshimiz bo'lsa, biz hamkorlik qilayotgan do'konlarga boramiz. Kim mobil ilovani yuklab olgan bo'lsa, bitta qimmatbaho sovg'a berib ketamiz. Shuncha odam ichida sizga nasib qilyapti. Omadingizni bersin. Bitta yaxshi atir bering shu do'stimizga. Pulini men beraman. Xohlasangiz buni beramiz, xohlasangiz buni beramiz. Tanlang. Ikkalasini tanlang. Qaysi biri? Mumkin qanday bir sindirish qilsa, ikkalasini ham bersin. Mumkin sindirish qilsa, ikkalasini ham bersin. Mana, ikkalasini ham oling. Rahmat. Biz mumkinda orqaga qaytish yo'q. Obunachilarning hurmati bor. Mobil ilovani yuklab olganlar bugundan boshlab maza qilasizlar.